Rivojlangan so'zi iqtisodiyotda barqaror, yalpi ichki mahsuloti aholi jon boshiga yuqori ulushdan to'g'ri keladigan davlatlarga nisbatan aytiladi. Bunday mamlakatlar tarixiga nazar tashlasak, doim investitsiya uchun qulay sharoit bo'lgan va uning huquqiy asoslari ham puxta ishlagan. Ya'ni qonun ustuvor bo'lgan. Masalan, Yaponiya, Filippin, Singapur va Koreya Respublikasi faol investitsiya natijasida jadal taraqqiyotga erishgan davlatlar sirasiga kiradi. Sarmoyalar iqtisodiyot driver degan tamoyil keyingi yillarda O'zbekiston siyosatining muhim bo'g'iniga aylandi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Oliy Majlis va O'zbekiston xalqiga murojaatnomasida 6-yo'nalish iqtisodiyotga mahalliy va xorijiy xususiy investitsiyalarni ko'paytirish uchun sharoitlarni yanada yaxshilashga qaratilgan. Unda ta'kidlanganidek, so'nggi 6 yilda investitsiyalar hajmini yalpi ichki mahsulotning 30% dan oshirishga erishilgan. 2022 yilning o'zida esa 8 milliard dollar to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar kirib kelgan va eksport 19 milliard dollarga yetdi. Joriy yilda boshlangan yangi O'zbekiston raqobatbardosh mahsulotlar yurti dasturi doirasida 2000 ga yaqin tadbirkorlar ilk bor tashqi bozorlarga chiqqan. Xabaringiz bor, har yili investitsiya dasturlari shakllantiriladi. Mazkur dasturlardagi indikator ko'rsatkichlarni va iqtisodiyotning o'sishini, yalpi ichki mahsulotiga o'sishga turtki beradigan loyihalardan tanlab olinadi. Mazkur loyihalar avvalambor ishlab chiqarish, sanoatga, xizmat ko'rsatish, qishloq xo'jaligi yo'nalishlariga yo'naltiriladi. Bular o'z yo'lidan yalpi ichki mahsulot o'sishiga, sanoat mahsulotlarining ko'payishiga, tashqi bozorlar eksportlarini kengayishiga va import bob mahsulotlar ishlab chiqarishga imkon yaratadi. Ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilda to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar va kreditlar bo'yicha tarmoq korxonalari tomonidan 3.1 milliard dollar hamda hududiy loyihalar bo'yicha esa 4.6 milliard dollar mablag'lar o'zlashtirilgan. Tarmoqlar bo'yicha yanada aniq qilib aytadigan bo'lsak, baliq sanoati 3.8 barobar, yog' moy sanoati 2.4 barobar, axborot texnologiyalari 1.6 barobar va qurilish materiallari sanoatida 1.5 barobar o'sish kuzatilgan. Yuqorilash dinamikasi ko'proq Farg'ona, Toshkent, Jizzax va Buxoro viloyatlari hissasiga to'g'ri kelmoqda. Investitsiyalar jalb etish borasida respublikamizning 207 shahar va tumanlaridan 163-tasida prognoz ko'rsatkichlar ortig'i bilan bajarilgan. Shuning hisobiga 756 million dollar qo'shimcha xorijiy investitsiyalar o'zlashtirildi. 2022 yilda xalqaro moliya institutlari va xorijiy hukumat moliya tashkilotlari mablag'larini o'zlashtirish 1.4 million dollarni tashkil qildi. Shuningdek, hisobot davrida davlat investitsiya dasturi doirasida qiymati 3.7 milliard dollarlik 158-ta yirik loyihalarni ishga tushirish orqali qariyb 25 mingga yaqin yangi ish o'rinlari yaratilgan. Savol paydo bo'ladi, qanday qilib shunday ko'rsatkichga erishilganligini. Avvalambor, yil boshida shu dastur tasdiqlangandan keyin hukumat komissiyasining qarori bilan yirik va ahamiyatli 292-ta loyihalarga vazirlik idora, xo'jalik birlashmalari, tijorat banklari va viloyat hokimlari biriktirilgan. Bu esa kullik nazorat olib borishga, loyihabar nazorat olib borishga imkon yaratgan. Ayrim loyihalarda logistika cho'zilib ketdi. Masalalarni, muammolarni joyida bartaraf etish uchun 24/7 rejimda ishlaydigan shtablar tashkil qilinib, alternativ logistik yo'llari, asbob-uskunalarni yetkazib beruvchilar o'zgartirildi va mazkur loyihalarni o'z vaqtida sifatli amalga oshirib yakunlashga erishildi. Amalga oshirilgan loyihalarning 10-tasi, ya'ni 1 milliard dollardan oshig'i energetika va tog'kon metallurgiya sanoatiga, 725.2 million dollarlik 4-ta loyiha qishloq xo'jaligi, 193.7 million dollarlik 23-ta loyiha esa to'qimachilik, charm-poyabzal, qurilish materiallari sohalariga to'g'ri keladi. Raqamlardan ko'rinib turibdiki, sarmoyalarning katta qismi energetika tarmog'iga to'g'ri kelmoqda. Ya'ni Samarqand, Buxoro, Xorazm va Toshkent viloyatlarida 931.5 million dollarlik 7-ta yirik loyihalarni amalga oshirish natijasida quvvati 1096 megavatt bo'lgan elektr stansiyalar barpo etildi. Shuningdek, 181 kilometr tashqi elektr ta'minot tizimlari va 22-ta nim stansiyalar modernizatsiya qilingan. Investitsiyalarning o'zlashtirilishi hisobiga hududlarda yangi korxonalar, servis va agroloyihalar ishga tushirildi. Xususan, Farg'ona viloyatining Quva tumanida 4.5 million dollar xorijiy investitsiya hisobiga zamonaviy agrologistika markazi va intensiv bog' barpo etildi. Xitoylik tadbirkorlar tomonidan amalga oshirilgan loyiha doirasida 16.4 gektar maydonda intensiv gilos bog'i tashkil etildi. Shuningdek, hajmi 1.5 tonna bo'lgan muzlatkichli ombor va yillik 5 ming tonna meva va sabzavotni saralash quritish liniyasi ishga tushirildi. 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasiga ko'ra, kelgusi 5 yilda iqtisodiyotga 70
milyard AQSh dollari miqdorida xorijiy investitsiyalarni jalb etish hamda 2026-yilga borib eksport hajmini 30 milyard AQSh dollariga yetkazish maqsad qilingan. 2022-yilda amalga oshirilgan yana bir yirik loyiha Toshkent viloyati Zangiota tumanidagi Foyim Line korxonasi. Qiymati 22 million dollar bo'lgan korxonaning yillik quvvati 12 ming tonna paralon ishlab chiqarishga teng. Mazkur muassasada 100 dan ortiq yangi ish o'rinlari yaratilgan. Endi O'zbekistonning Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish haqida. So'nggi 3 yilda mamlakatimizning mazkur tashkilotga a'zo bo'lishga qaratilgan sa'y-harakatlari ancha tezlashdi. Xullas, O'zbekiston Jahon savdo tashkiloti ko'magida xalqaro savdo tizimida o'z foydasini maksimal darajada oshirishga intilmoqda. Ekspertlar fikricha, biz uchun Jahon savdo tashkilotiga qo'shilish mutlaq ustuvor vazifa hisoblanadi. Xo'sh, ushbu xalqaro tashkilotga a'zo bo'lish uchun 2022-yilda qanday ishlar amalga oshirildi? Erishilgan natija nimalarda namoyon bo'ladi va kelgusidagi vazifalar qanday? Bu haqda mas'ul vazirlik mutaxassisi javob berdi. 2022-yil davomida ushbu tashkilotga qo'shilish bo'yicha ishchi guruhning 5-chi yig'ilishi o'tkazildi. Respublikaning tashqi savdo rejimiga oid 13 dan ortiq hujjatlari va Jahon savdo tashkilotiga a'zo davlatlar tomonidan yuborilgan savollarga asoslantirilgan batafsil javoblar tayyorlandi va Jahon savdo tashkiloti kotibiyatiga taqdim etildi. 2023-yil davomida mazkur tashkilotga qo'shilish doirasida biz navbatdagi ishchi guruh yig'ilishlarimizni JST kotibiyati bilan faol muloqotni olib borishni o'zimizga maqsad qilib oldik. Yangi standartlarni joriy qilish maqsadida texnik jihatdan tartibga solish, sanitariya, fitosanitariya choralar, intellektual mulk himoyasi yo'nalishlari bo'yicha milliy qonunchilikni xalqaro ekspertlarni jalb qilgan holda chuqur tahlil qilish orqali tegishli takliflarni ishlab chiqishni o'zimizga ustuvor vazifa sifatida belgilab oldik. Investitsiyalarni keng jalb qilish, yirik sarmoyaviy loyihalarni amalga oshirish borasida 2023-yildagi reja maqsadlar ham aniq. Davlatimiz rahbarining parlament va O'zbekiston xalqiga murojaatnomasida yangi yilda qariyb 30 milliard dollar sarmoya jalb qilinishi ta'kidlandi. Shundan 25 milliard dollari xususiy investitsiyalar bo'ladi. Jumladan umumiy qiymati 8 milliard dollarlik 300 dan ziyod loyihani ishga tushirish rejalashtirilgan. Bundan tashqari yana 40 ta yangi yirik loyiha boshlanadi. Masalan, yoshlik mis konini o'zlashtirishning birinchi bosqichi yakuniga yetkazilib, 60 million tonna rudani qayta ishlash quvvatiga ega 3-chi misni boyitish fabrikasi ishga tushirilishi ko'zda tutilgan. Pravardida olmaliq kombinatining rudani qayta ishlash quvvati hozirgi 40 million tonnadan 100 million tonnaga yetkaziladi. Shu bilan birga olmaliqda misni boyitish fabrikasi va mis eritish zavodi loyihalari boshlandi. Tanishi ma'lum qilindi. Kimi 23-yilda ham davom ettiriladigan ishlardan biri Topalang suv omborini suvdan foydalanish hisobiga Surxondaryo viloyatining ichimlik suvi ta'minotini yaxshilash loyihasi hisoblanadi. Uning doirasida suv omboridan to Termiz shahrigacha 386.1 km uzunlikda metal quvurlar yotqizilmoqda. Ushbu loyiha asosida 10 ta tumanda hajmi 1000, 10000 va 20000 metr kubdan iborat suv yig'ish rezervuarlari barpo etilyapti. Agar misol qiladigan bo'lsak, 2023-yilda yirik loyihalardan energetika sohasi, tog'kon sohasi hisoblanadi, qurilish materiallari, tekstil, to'qimachilik sohalari, farmatsevtika, oziq-ovqat sanoati, kimyo va boshqalar hisoblanadi. Eng asosiy jihati faol investitsiyalarni jalb qilishda xususiylashtirish va davlat-xususiy sheriklik imkoniyatlarini to'liq ishga solishga urg'u beriladi. Natijada esa mingga yaqin korxonalar savdoga chiqariladi. Prezidentning Oliy Majlis va O'zbekiston xalqiga murojaatnomasida mamlakatimizda mulk va investitsiyaning himoyachisi qaysidir hokim yoki vazir emas, faqat konstitutsiya, qonun va sud bo'ladi deya ta'kidlandi. Bu borada xalqaro tijorat sudini O'zbekistonda tashkil qilishi bo'yicha ham amaliy ishlarga start berilgan. 2022-yilning 12-yanvar sanasida Prezident Shavkat Mirziyoyev huzurida o'tkazilgan yig'ilishda yil davomida 282 ta yirik va 9 mingdan ortiq hududiy loyihalarni ishga tushirish vazifa etib belgilangan edi. Eksport hajmini esa 14 milliard dollarga yetkazish hisob-kitob qilingan. Ma'lumotlarga ko'ra, 2022-yilda amalga oshirilgan ishlar natijasida qiymati 13.7 milliard dollarlik 12673 ta loyihalar ishga tushirildi va 301 mingga yaqin yangi ish o'rinlari yaratildi. Bu rejaga nisbatan 31 mingtaga ko'p degani. Xullas, murakkab geosiyosiy vaziyat, pandemiya qiyinchiliklariga qaramasdan rejani ortig'i bilan bajarishga erishilgan. Tilagimiz 2023-yilda ham yangi istiqbolli loyihalar amalga oshirilsin va xalqimiz farovonligiga xizmat qilsin.